Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalariga batafsil to'xtalamiz hozir. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin taklifiga binoan ushbu mamlakatga davlat tashrifi bilan bordi. Kun tartibidan O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi har tomonlama munosabatlarni yangi bosqichga olib chiqish va hamkorlik doiralarini kengaytirish borasida masalalar ko'rib chiqildi. Ayni jarayonlarni Pekin shahridan turib yoritayotgan muxbirimiz Umid Olimova reportajida batafsil. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev rafiqasi hamrohligida davlat tashrifi bilan Xitoy Xalq Respublikasiga keldi. İki davlat bayroqlari bilan bezatilgan Shoudu xalqaro aeroportida oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Davlatimiz rahbarini Xitoy Xalq Respublikasi Madaniyat va Turizm vaziri Sun Yeli va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Shuni alohida ta'kidlash kerak, O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi har tomonlama hamkorlik, sheriklik, mustahkam do'stlik va ishonch ustiga qurilgan. Tarixiy manbalarda ham bundan 1000 yil avval xalqlarimiz o'rtasida madaniy, iqtisodiy aloqalar yaxshi rivojlangandan dalolat beradi. Bugun ham O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi munosabatlar kundan-kunga mustahkamlanib bormoqda. Buni esa ikki davlat rahbarlarining siyosiy, iqtisodiy va diplomatik munosabatlarda yaqqol ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Davlatimiz rahbarining bu galgi tashrifidan o'rin olgan oliy darajadagi muzokaralar ertaga, ya'ni 24-yanvar kuni o'tkaziladi. Batafsil dasturlarimiz mobaynida xabar berib boramiz. Umid Olimova, Asirbek Olimov, Dilshod Soatov Pekindan markaziy studiya uchun. O'zbekiston-Xitoy o'rtasidagi munosabatlar haqida gap ketganda, mamlakatimiz uchun yaqin hudud hisoblangan Urumchiga e'tibor qaratadi juda ko'pchilik, ayniqsa tadbirkorlar. Va ana shu manzilda O'zbekiston-Xitoy mintaqalararo birinchi forumi o'tkazildi. Jarayonlardan hikoya qilamiz. Shinjon Uyg'ur avtonom viloyatining Urumchi shahrida bo'lib o'tgan forum qamrovi maqsadlarda ketdi. Asosiy vazirliklar, idoralar, sanoat birlashmalari, savdo palatalari, holding kompaniyalar rahbarlari va ikki mamlakat ishbilarmon doiralarining 1200 dan ortiq vakillari. Tasavvur qiling, bugun ularning har birida hech bo'lmaganda bitta loyiha bor. Mana bu natija. Bu safargi uchrashuvlarda yangi yo'nalishlar, masalan, IT yo'nalishi, elektromobillar, bundan tashqari yashil energetika yo'nalishlar bo'yicha juda ko'p tadbirkorlar bilan fikr almashdik va ularni O'zbekistonga taklif qildik. Mamlakatingizda yashil energetika borasida davlat tomonidan yaratilayotgan sharoitlarni ko'rib, shu yo'nalishda sarmoya kiritishga qaror qildik. Investitsiya uchun manzil Toshkent shahri bo'ldi. 96 gektar maydonda chiqindini qayta ishlab, energiya olishni rejalashtiryapmiz. Dunyo bo'yicha yashil energetika borasida bir qancha hududlar da sarmoya kiritganmiz. O'zbekistonda hali yangimiz. 1 milliard dollar miqdorida investitsiya kiritishni rejalashtiryapmiz. Keyingi format esa amaliy yonma-yon turib rejalarni gaplashish, oldindagi harakatlar tadorigini aniq olish uchun bizneslar uchun ham, hukumatlar uchun ham kerakli maydon. Ana shunday katta masshtabda B2B va B2G muzokaralar. Loyihamiz Sirdaryo viloyatida Guliston shahrida mamlakatda yagona bo'lgan innovatsion tibbiyot xabini qurilish jarayonlari boshlandi. Loyiha uchun 150 gektar maydon ajratilgan, loyiha qiymati 500 million dollarni tashkil etadi. Biz so'nggi yillarda O'zbekistonda ta'lim sohasiga qaratilayotgan e'tiborni yuksak baholaymiz va shu bois ham aynan investitsiyani ta'lim sohasiga kiritishga qaror qildik. Ayni paytda bu yerda O'zbek va Xitoy ishbilarmon doira vakillari sanoat, ishlab chiqarish, tadbirkorlik, turizm, tibbiyot, ta'lim va shu kabi o'nlab yo'nalishlarda aniq va maqsadli loyihalar paketini shakllantirishdi. Bu esa o'z navbatida Xitoy va O'zbekiston o'rtasidagi o'zaro savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy loyihalar va hamkorlikning amaldagi ifodasidir. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida deputatlar yana yalpi majlisda jam bo'lishdi. U yerda muhim qonun hujjatlari muhokamasi o'tkazilgan. O'zgartirish kiritilayotgan normalardan biri haqida gapirmoqchimiz va ana shu normaga ko'ra endi uyda noqonuniy ravishda saqlanayotgan qurollarni o'z ixtiyori bilan topshirganlarga jazo tayinlanmasligi mumkin.
Majlisda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 221-1 moddasi deputatlar tomonidan birinchi o'qishda muhokama qilindi. Ushbu qonun loyihasiga ko'ra pnevmatik signal beruvchi, uloqtirish, o'zini o'zi himoya qilish qurollarini o'z ixtiyori bilan topshirgan shaxslar javobgarlikdan ozod qilinishi nazarda tutilmoqda. Yangi tahrirda bir norma ilgari surildiki, 221-1 moddada ixtiyoriy topshiradigan bo'lsa, ma'muriy javobgardan ozod qilish bo'ladi. Ya'ni ixtiyorda o'zini qurolda oboradigan bo'lsa, o'qotar qurollar yoki bo'lmasa primatik qurol bo'ladimi, qurol turiga kiruvchi bo'lgan qurollarda oboradigan, ixtiyor topshiradigan bo'lsa, tegishli o'sha huquqni muzokara organlariga ma'muriy javobgardan ozod qilish normasi kiritiladi. Bu albatta insonparvarlik norma hisoblanadi. Lekin masalaning ikkinchi tomoni ham bor. Ya'ni kimdir u qurolni yaxshigina mablag' evaziga sotib olgan yoki otasi hamda bobosidan meros qolgan bo'lishi ham mumkin. Xo'sh, bunday holatda zarar qanday qoplanadi? Agar o'sha qurolni topshirdi deylik, u 5000 dollarga olganmi, yuqorida aytgan 10000 dollarga olganmi, uni ichki ishlar olib o'rganib olib sotib olmaydi-ku. Uni misol uchun ruxsatnoma bilan rasmiylashtirib berish uchun o'zining nomiga va o'zi belgilangan tartibda o'sha qurol bilan savdo bilan litsenziyaga ega bo'lgan tadbirkor subyektlar tomonidan sotishi mumkin. Deputatlarning aytishicha, mazkur qonun loyihasining qabul qilinishi o'qotar bo'lmagan qurol turlarining noqonuniy muomalasini oldini olishga qaratilgan, tadbirlarni jadallashtirishga hamda ular bilan bog'liq bo'lgan jinoyat va hodisalarning barvaqt oldini olishga xizmat qiladi. Majlisda qonun loyihasi deputatlar tomonidan birinchi o'qishda qabul qilindi. O'rolbek Hamidullayev, Bahodir Omonov, Markaziy studiya. Qish keldi deguncha muammo sifatida ko'tariladigan mavzulardan biri bu xonadonlarda ovqatdan zaharlanish. Lekin bog'chalar, maktab, internatlarda ham vaziyat ko'ngildagidek deb bo'lmaydi. 4 faslda u yerda shu muammoga duch kelish mumkin. Beparvo qolinsa. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanidagi maktab internatlarining birida 32 nafar o'quvchi ko'ngilaynish va qorin og'rig'i kabi muammolar bilan murojaat qilishgan. Vaziyat bo'yicha muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva surishtirib o'tkazdi. Shu yilning 18-yanvar kuni soat 18:30lar chamasida maktab oshxonasidan 117 kishi kechki ovqatni iste'mol qilishgan. 22:00larga borib esa maktab yotoqxonasidagi 30dan ortiq o'quvchilar ko'ngil aynishi, oshqozon va qorin sohalaridagi og'riq kuzatilganligini aytib murojaat qilishgan. Ularga maktab hamshirasi tomonidan birinchi yordam ko'rsatilgach, tuman tez tibbiy yordam xodimlarining ko'rsatmasi bilan tuman tibbiyot birlashmasiga olib ketilgan. O'quvchilarni ovqatlanishdan gumon qilinib, tuman yuqumli kasalliklar shifoxonasiga olib kelingan. Xo'p, u yerda o'quvchilarga birinchi yordam ko'rsatilgan, ularda salomatligi o'rtacha bo'lgandan keyin ular yotqizilmasdan yana o'sha maktabning yotoqxonasiga qaytarilgan. Shundan so'ng maktab oshxonasidagi tanovul qilingan ovqatlardan namunalar olingan. Namunalarda natijalari chiqqandan keyin biz bu holat bo'yicha batafsil ma'lumot sizga taqdim etamiz. Ayrim ijtimoiy tarmoqlarda go'yoki ses xodimlari maktabning sport zalida shuncha o'quvchilarni davolayapti deb. Bunaqa holatlar mutlaqo noo'rin. Sariosiyo tuman ixtisoslashtirilgan maktab internatidagi ushbu 30dan ortiq o'quvchilarning bugungi ahvoli haqida maktab direktori ham quyidagilarni ma'lum qildi. Kuzatuvlar natijasi, ya'ni bolalarning salbiy ovqat hech narsa aniqlamagandiki, o'quvchilar barchasi yotoqxonaga qaytib, kechasi uxlab, ertasi kuni darsga qatnashib, to'liq dars jarayonida qatnashdi. Hozirgi kunda o'quvchilarning sog'lig'i joyida, hammalari ta'lim tarbiya jarayonida davom etmoqda. Maktabimizda ushbu o'quvchilarni kuzatib olgan o'quvchilar tibbiyot xodimlari tomonidan nazoratga olinyapti. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Imatlayev, Markaziy studiya. Qilmish qidirmish harakat sodir etilgandan so'ng u qonunchilikka, qoidalarga, normalarga zid keladigan bo'lsa, jazo yengildan to eng og'irigacha tayinlanishini hamma yaxshi biladi. Lekin navbatdagi aytmoqchi bo'lgan, aynan qamoqxona, ya'ni jazoni ijro etish muassasalarida to'y qilish mumkinmi degan savolga javobni ko'pchilik bilmasa kerak. Vazirlar Mahkamasining 2023 yilda qabul qilgan qaroriga asosan, ha, mumkin va mana shunday jazoni o'tash muassasalarining birida quvonchli voqea bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti markaziy tergov hibsxonasida jazoni o'tayotgan Abdullayev ozodlikda ayoli bilan qonuniy nikohdan o'tmagan edi. Oila muqaddas, inson huquq va manfaatlari esa eng oliy qadriyatdir. Ularning nikohlari bugun qonuniylashtirildi. Shu daqiqadan e'tiboran sizlarni bir oila, Abdullayevlar oilasi deb e'lon qilaman. Har bir fuqaro oila qurish huquqiga ega. Bu albatta oila kodeksida ham alohida belgilab o'tilgan.
oila qurish huquqiga ega bo'lgandan keyin u qanday sharoitda, qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, lekin o'zini shu fuqarolik huquqlaridan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishi kerak. Shuningdek, markaziy tergov hibsxonasida jazoni o'tayotgan mahkum va mahbuslarga huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini oshirish maqsadida o'quv mashg'uloti tashkil etildi. Mutaxassislar jazoni o'tayotganlarni qiziqtirgan savollarga javob berishdi. Jazoni ijro etish muassasalarida inson huquqlari ta'minlanayapti degani bu bilganingni qilib jinoyat sodir et, kirib maza qilib yasha degani emas. U yerning ham tartib qoidalari va o'ziga xos tamoyillari bo'lishi shart. Navbatdagi harakatni sodir etganlarning ham endi borar manzili ana o'sha joy. O'zgalarning mulkini noqonuniy ravishda o'zlashtirganlar, ya'ni firibgarlar. Davlat xavfsizlik xizmat xodimlari ana shundaylarni qo'lga olishdi. Toshkent shahrida yashovchi 1970-yilda tug'ilgan va Jizzax shahrida istiqomat qiluvchi 1971-yilda tug'ilgan ikki nafar shaxs o'zaro kelishgan holda qurilish firmasi rahbariga o'zlarining yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanidagi 72,5 milliard so'mlik ichimlik suvi tarmog'ini tortish loyihasini tender savdolarisiz to'g'ridan-to'g'ri olib berishni va'da qilib, evaziga obyekt qiymatining 6%ini ya'ni 4 milliard 350 million so'm talab qilishadi. Davlat xavfsizlik xizmat xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departament bilan hamkorlikda Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda ular so'ralgan pul mablag'idan 29 ming AQSh dollarini olgan vaqtlarda ushlandi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, mazkur noqonuniy ishga Toshkent viloyatining Ohangaron shahrida joylashgan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi 44 sonli manzil koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan mahkumning aloqadorligi aniqlanib, yuqoridagi pul mablag'idan 28 ming 500 AQSh dollarini olgan vaqtida u ham qo'lga olindi. Boshqa holatda esa Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanidagi bog'dorchilik va polizchilikka ixtisoslashgan uyushma raisi hamda Davlat kadastrlar palatasi Uchko'prik tuman filialining sobiq mutaxassisi hisoblangan muqaddam firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar uchun bir necha marotaba sudlangan shaxs o'zaro kelishgan holda mazkur uyushma balansidagi 10 sotix yer maydonini xaridor nomiga rasmiylashtirib, kadastr hujjatlarini tayyorlab berish evaziga 12600 AQSh dollari talab qilishadi. Davlat xavfsizlik xizmati va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departament xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda ular so'ralgan pul mablag'ini olgan vaqtlarda ushlandi. Qarshi davlat universitetining yurisconsulti Qozon tumanida yashovchi 1991-yilda tug'ilgan fuqaroning Qozog'iston Respublikasidagi oliy ta'lim muassasalaridan birida o'qiyotganligi to'g'risida soxta hujjatlar tayyorlab, o'qishini Qarshi davlat universitetining tibbiyot fakultetiga ko'chirib berish evaziga 10 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda Qarshi shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan pul mablag'idan 8000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bundan bir necha yil ilgari snos desa hammaning oyog'i qaltiragan, hadiksirardi. Lekin ayni kunga kelib, qonunchilikdagi normalar alohida belgilab qo'yilgandan so'ng bu vaziyat bilan bog'liq xavotirlar kamaygan. Endi o'zboshimchalik bilan egallab olingan yerlarda qurilish amalga oshiradigan hamyurtlarimiz ham yo'q emas. Ularning uylari, obyektlari buziladi albatta. Bu kabi vaziyatlarda ba'zida kompensatsiya beriladi, ba'zida esa yo'q. Endi navbatdagi lavhada qaysi holatlarda shu normalar amal qiladi degan savolga javob olamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda snos bilan bog'liq bo'lgan holatlarga ko'p ko'zimiz tushadi. Xo'sh, snos qanday holatlarda amalga oshiriladi? Bu birinchi navbatda o'sha davlat xavfsizligi, mudofaa xavfsizligi borasida yoki erkin iqtisodiy zonalar, erkin sanoat zonalari qurilishi mumkin bo'lgan holatlarda olib qo'yilishi mumkin. Shu bilan birga o'sha katta magistral yo'llar, katta magistral quvurlar yoki elektr energiyasini o'tkazish ishlari olib borilayotgan holatlarda ham o'sha fuqarolardan yoki tadbirkorlardan yer uchastkasi kompensatsiya evaziga olib qo'yilishi mumkin. Ko'chmas mulk obyektini buzib tashlash to'g'risidagi qaror mulkdor bilan kelishuv tuzilganidan keyin shu bilan birga
birgalikda kelishuvda nazarda tutilgan kompensatsiya berilgandan so'ng qabul qilinadi. Kompensatsiya berilmagunga qadar ko'chmas mulkni buzish O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksi hamda Uy-joy kodeksi va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 911-son qarori bilan qat'iyan taqiqlab qo'yilgan. O'sha olib qo'yilayotgan yer uchastkasi uchun xuddi shu mulkka teng ravishda boshqa joydan mulk berish. Ikkinchi holatlarda agar boshqa yer uchastkasi topilmaydigan holatlarda bo'lsa, fuqaroning roziligi bilan xuddi shu yer uchastkasida baholanadi. Uning ustida joylashgan uy-joymi yoki boshqa mol-mulkmi baholanib, o'sha mol-mulkning baholangan natijasi fuqaroga to'lab berilishi kerak. O'sha ishonchni suiiste'mol qilib yoki tanish bilishni o'rtaga qo'yib yoki korrupsion pora berish orqali noqonuniy yer uchastkasini olgan bo'lsa, afsuski bu holatlarda kompensatsiya puli to'lab berilmaydi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, har qanday ko'chmas mulk yoki yer bo'lsin, albatta qonuniy tartibda tegishli hujjatlar asosida rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak. O'zboshimchalik bilan noqonuniy qurilmalar qilgan va yerlarni egallab olganlar albatta qonun oldida javob berishini unutmang. Dilorom Matazin va Xo'jakbar Bahodirov markaziy studiya uchun. Shilola, Hindistonga bordim, xabaringiz bor bundan bir necha hafta ilgari va u yerda biz bilmay ham qoldik. Bilmay ham qoldi ko'pchilik. Biz u yerda bir ayolni ko'rdik, jigar transplantatsiyasini boshdan o'tkazgan. 7 yildan buyon sirroz kasalligidan aziyat chekkan. Jarrohlik amaliyoti shu qadar muvaffaqiyatli o'tkazilganki, cho'p holatida yotib qolib borgan ayol turib asta-sekinlik bilan harakatga kelgan, ovqatlanyapti. Ammo bir muammo bor. Ya'ni mablag' yetishmovchiligi. Ular shifoxonadan qarz bo'lib qolishgan. 6000 AQSh dollari zarur ular vataniga qaytishlari uchun. Bemor ayol yaqinlari bilan manzilga yetib borgandan so'ng 9 soat vaqt davomida amaliyot o'tkazilgan. Katta opasi 70% jigarini berib, singlisiga donor bo'lgan va ukasining so'zlariga ko'ra, hozirda ikkisining ham ahvoli sekinlik bilan tiklanmoqda. Xudo xolasa oyoqqa turg'izish berishyapti. Sami guvam esa shu jigari ko'chkasi, hamma organlar ishlayapti, hammasi joyida. Endicha quvvat kelsa, xohlasa yaxshi bo'lib ketamiz. Katta opam zo'r, mana gastinisada bemalol yuribdi. Anaqalarini ham olib tashlashgan, tikkanlarini ham. Sayyor opaning jarrohlik amaliyotiga kerakli mablag'ni topish uchun uning yaqinlari uyini sotishga majbur bo'lishgan. Amaliyotga esa umumiy hisobda 40000 AQSh dollari miqdorida pul sarflangan. Musofir yurtlarda moddiy tomondan qiynalayotgan ham yurtlarimiz bugun sizning ko'magingizga muhtoj. Imkoningiz yetganicha yordam qo'lini uzating. Birgina ehsoningiz sabab ularning mushkuli oson bo'lsin. Motor G'ulom Nazir va Xo'jakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Bir nechta tillarni zamonaviy metodlarni qo'llagan holda o'rganish imkoniyatidan bahramand bo'lmoqni istaganlar uchun markaziy studiyada Buknomi planshetlari haqida reportajlar efirga uzatilyapti. Agar Buknomi tabuch planshetlari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, navbatdagi lavhamiz siz uchun. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, biz Buknomi kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan tabuch planshetlardan hali ham foydalanmoqdamiz. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Sababi buni qulay tarafi, bitta planshet orqali 5 til mukammal o'rgansangiz bo'ladi. Eshitib, rus tili, ingliz tili, koreys tili, turk tili. Xullas, chetga chiqadiganlar uchun juda ham kerak, hammaga kerak. Yoshlarimiz uchun ham, farzandlar uchun ham, oila a'zolaringizga ham foydalansa bo'ladi. Planshetdan keyin yana boshqa maqsadlarda ham foydalansa bo'ladi. Ekran juda katta. Ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube'dan, Instagram'dan ham bemalol foydalansangiz bo'ladi. Va yana bitta qulay tarafi, kompyuter sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Xullas, planshetga gap bo'lishi mumkin emas. O'ylab topgan odamlarga kodagon rahmat, hammalarga tavsiya qilamiz. Va undan tashqari muddatli to'lovga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Mana Buknomi. Yangi yilgi eng zo'r sovg'a bu Buknomi planshetlari. Sababi yaqinlaringizni bemalol xursand qilsangiz bo'ladi. Planshet sizga ma'qul kelgan bo'lsa 12.58 ga qo'ng'iroq qilib, bemalol buyurtma qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha yetkazib berish mutlaqo tekin. Tillarni Buknomi plansheti bilan o'rganing. Hoziroq buyurtma bering. 12.58. Bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi, lekin unutmang, bizni ijtimoiy tarmoqlarda markaziy TV sahifasi orqali ham kuzatishingiz mumkin. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Rahmat.